Hi guys, salom yaxshilar. Bugungi завтрак ka achchiqqina ramyon, sirli ramyon va achchiqqina kimchi bilan tovuqni oyog'i. Shuni 2900 ga oldim. O'zbek so'mida o'shancha chiqar ekan. Qimmat ekan. Va kiyimga o'ralgan guruch. Buni ichida baliq bor. Tuna bor. Bismillah. Tuna bilan kimchi bor ekan. Wow. Namchi maza bu? O'zbekistonda quritilgan dengiz o'tini sotadimi? Quritilgan водоросли sotadimi? Agar sotsa, o'shandan sho'rva qilishni o'rgatardim. Ertaga tug'ilgan kunim. Koreyada tug'ilgan kunda dengiz o'tidan sho'rva ichishadi. Va farzandli bo'lganda ham sho'rva ichishadi. Роддом da men 2 hafta tinmay sho'rva ichganman. Ertalab, обед, kechga. Faqat dengiz o'tidan sho'rva ichilar ekan. Роддом da ham и больница da ham. Koreyada больница ga borib tug'asiz, 2-3 kun yotasiz, keyin роддом ga registratsiya qilgan bo'lsangiz, роддом ga o'tkazishadi. O'zingiz o'tasiz, то есть registratsiya qilmagan bo'lsangiz, uyga qaytasiz. Shunga qaynonam ertaga dengiz o'tidan sho'rva qilib beraman degandilar tug'ilgan kunimga. Sirni qaranglar. Agar O'zbekistonda dengiz o'ti bo'lsa, quritilgan. Sho'rva qilishni o'rgatardik. Вообще zo'r chiqadi. Lekin birinchi Koreyaga kelganimda yeyolmagandim. Shirinchilikqa o'xshagandi. Hozir вообще yaxshi ko'raman. Sovuqga ham ertaga birinchi marta dengiz o'tidan sho'rva ichtirib ko'ramiz. Qani icha olarmikin?